asosiy bilishimiz kerak bo'lgan narsa, yana takror aytaman, masjidlarimiz ham gohida ixtilof bo'lib qoladi-da. Asr namoziga masalan azon aytildi, 5 daqiqa kechga qolgan bo'lsa namoz qazo bo'lib ketdi. Vaqtida o'qimaymizmi? Vaqt o'tib ketib qoldi va hokazo degan ba'zi bir norozilik ohangidagi so'zlar otiladi. Aslida bilib qo'yilik, namoz vaqti hali ancha bor. Hali anchagina bor. Qandaydir uzr tufayli 5 daqiqa, 10 daqiqa kechikib qolinsa, bu degani katta bir mashmasha emas. Juda katta bir muammo emas bu narsa. Hali bemalol vaqti degani. Safarga chiqqanimizda ham shu o'rinda bir narsani aytib beray, bir ibratli voqea. Ustozimiz Shayx Muhammad Sod Muhammad Yusuf hazratlari bilan bo'lgan voqea. Uzoq safardan mashinada qaytayotganlarida hazrat bilan shu paytda birga bo'lgan qori akalarimizdan birlari aytib beryapti. Hazrat bilan birga edik deyaptilar. Haydovchimiz haydab ketyapti mashinani. Uzoq safardan kelyapmiz, cho'lda kelyapmiz. Rosa cho'l, hech narsa yo'q. Hech qanday imorat, birorta bir masjid, birorta bir kapa ham yo'q. To'xtab namoz o'qib olish uchun. Asrning vaqti kirdi deydilar. Go'yoki mana hozir 5:30 da asrning vaqti kirayotgan bo'lsa masjidlarimizni 5:30 bo'ldi. Haligi haydovchi odam biladiki 5:30 da masjidda namoz o'qiladi, asrning vaqti kirib bo'ldi, tezroq o'qib olishimiz kerak. U o'ylaydiki 5:30 o'tib ketsa asr qazo bo'ladi deb. Qoraqa aytib beryaptilarki, hazrat bilan biz orqada gaplashib kelyapmiz, bir payt haydovchi mundoq qaratdi, namoz vaqti bo'ldi, o'qiymizmi dedi. Hazrat mundoq qaraldi, indamadi deydilar. Ya'ni oradan bir 5-10 daqiqa o'tdi, haligi haydovchi sal ovozini ko'taribroq, norozi ohangda namoz vaqti o'tib ketyapti, o'qiymizmi dedi. Deyaptilar. Ya'ni hazrat mundoq qaraldi, indamay qo'ydilar. 3-chi marta yana oradan 5 daqiqa, 10 daqiqa o'tgandan keyin haydovchi o'ta norozi ohangda go'yoki hazrat va yonlaridagi qora kira namoz o'qimaydi shekilli bular degan ma'noda, bu namoz vaqti bo'ldi, o'qiymizmi yoki yo'qmi deb bir g'alati bir ohangda aytdi. Hazrat mundoq qaraldi, siz haydovchimisiz debdi. Ha desa, ishingizni qiling, namoz vaqtini biz bilamiz debdilar. Ana shunaqa odamlar borda, katta allomalar bilan birga bo'lib qolsa ham go'yoki asr 5:30 da o'qilish farz, 5:40 yoki 6 bo'lib qolsa namoz qazo bo'ldi deb ulamolarga ham gap otadi o'zicha. Shunaqa deb qoldi hazrat deydi, siz haydovchimisiz, ishingizni qiling, o'zingiz ishingizni qiling, namoz bilan ishingiz bo'lmasin, namozni biz bilamiz qachon vaqti bo'lishini. Deydi, keyin hali haydovchi jim bo'lib qoldi, hali boshidan muzdek suvni kuygandek jim haydab ketaverdi. Oradan bir 10 daqiqa o'tmasdan shunday yo'limizda bir kapaga o'xshagan bir imorat paydo bo'lib qoldi. Hazrat to'xtang shu yerga deydilar. Haydovchi mundoq yo'lga o'tib to'xtadi. To'xtadi, ichkariga kirsak deydilar. Shunaqa kelishgan oppoq soqolli, go'zal bir nurli otaxon, hazrat keldingizmi, hazrat keldingizmi kutib oldi deydilar. Hayron qoldi deydilar. Xuddi avvaldan tayinlab qo'yilgandek shunaqa holat bo'ldi deyaptilar. Kirishimiz bilan joy namoz ham tayyor ekan, sop qo'ygan ekan deydi. Shunday kirdik xonadonga, tushdik, asrni o'qidik, asrni o'qib borishimiz bilan hazrat dasturxon tayyor dedi. Shunday o'tib dasturxonga o'tirdik, qaynab turgan sho'rva olib keldi deyaptilar. Birgalikda sho'rvani ichdik deydilar. Asr namozim bemalol tushib, joy namozi ustida soya salqin joyda o'qib oldik deyaptilar. Bo'lmasa hech qanday imorat yo'q edi deydi. Qip-qizil cho'l, hech narsa yo'q. Sho'rvani ichdikda hazrat duo qildilar. Duo qilib chiqib ketganimizda ham hali asrning vaqti ancha bor edi deyaptilar quyosh botishiga. Chiqib bir payt mashinaga mindikda, keyin taajjublanib mashinaga minganimizdan keyin bir 40 metr, 50 metr yurdikmi yoki yo'qmi, bunda orqaga qarasam haligi uy yo'q deydi. Mana azizlar, shuning uchun ulamolarga, Allohning payg'ambarini merosxo'rlariga ortiqcha gap qilmaslik kerak. Namozi vaqtini ulamolar biladi. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namozni oxirgi vaqtida o'qib beryaptilar. Agar siz bilan bizga o'xshagan odam bo'lsa, bu Rasululloh ham namozga beparvo ekanda, asrni o'qimaydilarmi, quyosh botayotgan paytda o'qidilar asrni deymizda. Halbuki bu ta'lim bu. O'sha shayx hazratlari ham o'sha haydovchiga ta'lim berib qo'yyaptilar. Hoy sen haydovchi, namoz vaqti asr degani 5:30 bo'ldi tamom degani bas. Quyosh botguncha asrning vaqti bo'ladi. Bu nima uchun o'rgatib qo'yish kerak? Inson hayot, hayotda shunaqa uzrli holatlar bo'ladiki, o'qiy olmay qolasiz o'sha 5:30. Majbur bo'lasiz 7 asr o'qishga. Yoki 7:30 shom kirayotgan bo'lsa 7:25 o'qishga majbur bo'lib qolasiz. Shuning uchun bilib qo'yish kerak bu narsani. Shuning uchun faqat kitobni o'zidan emas, ulamolar bilan birga safarga chiqish kerak. Haj safari, umra safari, oddiy safar, ulamolar bilan birga safarga chiqsanglar,
hayotga qanday tatbiq qilinishi o'rganib olasizlar. Shuning uchun bitta ustozni etagini tutish kerak. Tahorat olish kitobidan o'qiysiz. Lekin tahoratni xato olasiz. Chunki nazariy bilim. Ha siz bir ustoz bilan safarga chiqing. Ariq oqayotgan suvni qanaqa tahorat oladi? Bakrashkada qanaqa tahorat oladi? Bakrashka yo'q bo'lsa masalan aytaylik. Tahoratda qanaqa tahorat oladi? Ha? Yoki umuman pastlik balandlik joy yo'q, tekis yerda qanaqa tahorat olish kerak? Uni hammasini tajribada bilasiz. Ulamolar bilan birga yursangiz, amalda ko'rib o'rganasiz. Ammo amalda ko'rmasang, men kitobda o'qib o'zim bilib olaveraman desangizchi, boshingiz qotadi ertaga. Shunaqa vaziyatga tushib qolasizki, nima ekanligini bilmaysiz. Tasavvur qiling, safardas ketyapsiz, 5:30 da asr o'qimay qolibsiz. Nimadir bo'ldi, chalg'idingiz, 6 bo'lib qoldi. Bo'ldi, tamam, asr qazo bo'pti endi, o'la deysiz, o'qimay qo'yasiz. Chunki siz 5:30 da asr deb qotib qolgan mana bu yer. Quyosh botguncha asrning vaqti chiqmaydi degan gapni bilmaysiz. Nima ekanligini amalda ko'rmagansiz. Bu yerda Ali shayx hazratlari namozga beparvoliklari emas. Bitta haydovchiga ta'lim bu. Birinchidan, o'zingni ulamo odam, ilmli odamga gap otaverma. Namoz haqida ogohlantiraverma. Sen ogohlantirmasang ham ular namoz o'qiydilar. Ikkinchidan, sen shunaqa paytda yurdingmi? Indamasan ta'lim ol. O'rgan. Yurganda sen ularga tanbih berma. O'zingcha o'zingni taqvodor ko'rsatib, ularga gap otib, namoz o'qimaymizmi? Dema. Namozning vaqti qanaqa ekanligini ulardan o'rganib ol. Ertaga sening boshingga tushganda shunaqa paytda sen ham kimgadir ta'lim berasan. Falonchidan ko'rganman men, falonaqa qilib o'qisam bo'ladi degan ta'lim bo'ladi. Uchinchidan, vali zotlarning karomati haq. Allohning do'stlarining karomati haq. Karomat degani Alloh o'zining do'sti bo'lgan bandasini ikrom qiladi. Oddiy bandaga bermaydigan ba'zi bir g'ayri-odatiy narsalarni ularga berib qo'yadi. O'zini do'sti ekanligini e'lon qiladi. Bir insonning qo'lidan kelmaydigan bir ish ularning qo'lidan kelib qoladi. Nimaga? Chunki Alloh karomat bergan.